Assalomu alaykum. Bugun biz sizlar bilan Google Drive'da tablitsalar bilan ishlaymiz. Demak, Google Drive'ga kirib olamiz. Unda o'ng tomondagi pastda plus belgisi bor, o'shani bosamiz va quyidagi menyu ochiladi. Bu menyudan tablitsa bo'limini tanlaymiz. Demak, bizga ushbu ko'rinishdagi tablitsamiz ochiladi. Ko'rib turganimizdek, yuqori qismi lotin harflari bilan belgilangan, yon qismi esa sonlar bilan belgilangan. Demak, biz ishimizni boshlaymiz. Biz bugun o'rtacha qiymatni hisoblashni o'rganamiz va uni tablitsa ko'rinishida ifodalashni o'rganib chiqamiz. Demak, kiritib olamiz. Familiya, fanlarni kiritamiz bir nechta. Ko'rib turganimizdek, fanlarni kiritib oldik ixtiyoriy ravishda. Endi bir nechta talabalarni familiyasini kiritib chiqamiz. Demak, kiritib oldik va ularga ixtiyoriy ravishda ballarni ham joylashtiramiz. Ball joylashtirishda yuqorida o'ng tomondagi 1, 2, 3 raqamlar bilan berilgan qism bor. Shuni bosamiz va bizga klaviaturamiz harflardan raqamlarga, sonlarga almashadi. Ishimiz oson va qulay bo'lishi uchun shundan foydalanamiz. Demak, belgilab oldik. Endi familiya Nazirov qarasak, B2 katakda boshlangan ballari va D2 katakka qadar. Biz uni kiritib olamiz. Teng belgisi yoziladi. Klaviaturani almashtiramiz va bosh harflar bilan ushbu so'zni kiritamiz. Bu o'rtacha qiymatni hisoblab beradi, aniq va xatosiz. Demak, qavs ochiladi. B2 katakdan boshlangan 2 nuqta qo'yamiz va D2 katakka qadar belgilab oldik. Endi Enter tugmasini bosamiz. Ko'rib turganingizdek, o'rtacha ballimizni hisoblab berdi. Buni osonlashtirish uchun ushbu katakka bosib turib, kopirovat qismini tanlaymiz. Endi keyingi pastdagi tablitsaga o'tib, stavit qismini tanlaymiz. Demak, mana o'rtacha ballarni hisoblab berdi. Biz endi ushbu tablitsamizni diagramma ko'rinishida ifodalamoqchimiz. Buning uchun berilganlarni hammasini belgilab olamiz. Belgilab oldik. Endi pastda qarasak, o'rtacha qiymatlarni, maksimal va minimal qiymatlarni ko'rsatib turadi. Yuqoridagi plus belgisini bosamiz va stavka bo'limi, ya'ni ko'rib turganimizdek, undan diagrammani tanlaymiz. Mana ushbu ko'rinishdagi diagrammamiz tayyor. Demak, tip qismiga kiramiz va har xil ko'rinishdagi diagrammalarga o'tkazishimiz mumkin. Kruglый, aylanali
tochki nuqtali. Demak, bizga bunisi qulay. Davom etamiz. Mana ko'k harflarda Nazirov, qizilda Xurramova, sariqda Davlatov. Biz bularni o'rnini, joyini almashtirishimiz mumkin. Avtomatiski tanlaymiz. Demak, ushbu ustunlarning ranglarini ham almashtirishimiz mumkin. Svet qismiga kiramiz va o'zimiz xohlagan rangga o'zgartirishimiz mumkin. Demak, ranglarni almashtirib oldik. Yuqoridagi to'g'ri belgisini bosamiz. Mana bizni diagrammamiz tayyor bo'ldi. Bu ishimizni yanada aniq va chiroyli qilib ko'rsatadi. Bu tablitsamizda yana bir tomoni nazvaniyaga kiramiz va gorizontalniy osi, ya'ni gorizontal qismiga yozishimiz mumkin. Fanlar bo'yicha deb yozishimiz mumkin. Chunki birinchisida matematika, ikkinchi ustunimizda informatika, uchinchi ustunimizda dasturlash va oxirgi ustunimizda esa umumiy ballarni hisoblab bergan. Endi vertikalni yozishimiz mumkin. Ballar hisobi. Изменить название. Demak, название diagrammi, ya'ni biz diagrammamizni nomlashimiz mumkin. Baholarni hisoblash. Mana tablitsamiz endi tayyor bo'ldi. Shu tarzda bir qancha amallarni bajarish mumkin. Ishimizni davom ettiramiz. Bu birinchi yuza, ya'ni sheet 1. Yana keyingi yuzani qo'shamiz. Endi bu tablitsamizda mahsulotning, masalan, diagrammalarda ishlashni xohlasak, foizlarda ifodalashini ko'rib chiqamiz. Kiritishimiz mumkin. Ixtiyoriy ravishda mahsulotning narxini foizlarda ifodalash, foizlarda hisoblash yoki demak, bu bizni ishimizni aniq qilish uchun yozib oldik, aynan nimalarni bajarayotganimizni bilish uchun. Demak, ishimizni davom ettiramiz. Yil kiritib olamiz. Bir nechta yillarni kiritib olamiz. Ko'rib turganimizdek, endi narxlarni ixtiyoriy ravishda kiritib olamiz. Demak, shu tartibda kiritib oldik. Endi ushbu qismni topishimiz kerak bo'ladi. Demak, bizda topilishi kerak bo'lgan qism va biz ushbu katakka, ya'ni C9 katagimizga yozamiz. Teng belgisi qo'yiladi. Forecast liner yozdik. Prognozlarda ifodalab beradi ushbu amal.
biz hisoblashimiz kerak bo'lgan qatorni belgilab olamiz. Ya'ni A9 katakdagini hisoblashimiz kerak, ya'ni 2024-yildagi. Belgilab olamiz. İşimizni davom ettiramiz. A9 ya'ni 2024-yildagini prognoz qilmoqchimiz. Endi biz o'tgan yillardagi narxni kiritib olamiz. Ya'ni ular qaysi qatordan boshlangan? B5-katakda boshlangan va B8-katakka qadar. Demak, kiritib olamiz bularni. Endi yillar joylashgan qaysi yillardagini prognoz qilmoqchimiz. O'shalarni kiritib olamiz. A5dan A8ga qadar. Biz ushbu amallarni kiritib oldik. Endi Enter tugmasini bosamiz. Ko'rib turganimizdek, bizga 2024-yil bo'yicha narxni keltirib chiqardi. Endi buni diagrammada ifodalaymiz. Uning uchun ushbu qismni belgilab olishimiz kerak. Belgilab oldik va bunda ko'rib turishimiz mumkin. Umumiy narxlar yig'indisi, summa, maksimal narx, o'rtacha narx, minimal narx ko'rsatilgan. Demak, biz yuqoridagi plus belgisini bosamiz. Undan diagramma bo'limiga kiramiz. Ko'rib turganimizdek, narxlarning o'sish sur'atini ko'rsatib berdi. Bu grafik ko'rinishidagisi mana. Ko'rishingiz mumkin. O'sish sur'atlarini va kelgusi yilda kuzatiladigan narxlarni chiqarib berdi. Demak, biz mana bu qismni tanlaymiz. Mana bizning diagrammamiz tayyor. Ya'ni keltirilgan yillar bo'yicha prognozlarni chiqarib berdi. 4 ta yil bo'yicha chiqardi. 2020, 21, 22, 23. Chunki 2024dagi narximiz boshqa katakda joylashgan, uni qabul qilmadi. Mana shu tartibda yana bir qancha amallar bajarishimiz mumkin tablitsalar orqali. Bu xuddi kompyuterlardagi Microsoft Office'dagi Excel ilovasiga, ya'ni Excelga o'xshash tablitsa bo'lib, unda ham turli xil amallarni bajarishimiz mumkin.